O'zim eshiklarni yopib, keyin kutaman yordam. Do'stim borligi esga tushadi og'ir kunda. Hech kimga suyanmaslik xarakter g'ururdan ordan. Dardimni bilishlarini xohlayman aytmagan holda. Meni tushunmaysiz, meni bilmaysiz deyman doim. Aslida bu ularni emas, o'zimni xatoyim. Haddan ziyod g'ururga ega bo'lish zarar qilarkan ba'zan. G'urur bu hech kim bilmaydigan nozik joyim. O'zingni o'zing qutqardim o'zimga tayinlab. Aql va yurak g'ururimni oldida betayinlar, deya sezmabman kelganim yolg'izlikka yaqinlab. Bildim, ba'zan kerak ekan yaqinlar. Ba'zan hislar to'lganida qalbingga sig'masdan kim bilandir ularni bo'lishging keladi. Ba'zan qo'ng'iroq qilib, so'ng nima deyishni bilmasdan shunchaki hol ahvol so'rab telefon o'chiriladi. Bilmaysan qayerga bo'shatishni to'la hislarni, kim ham eshitadi axir, hammani o'z dardi bor. Yolg'iz muhokama qilasan bosilgan izlarni, shunda tuyuladi suhbatdoshlarni qadri bordek. Kimdir bo'lsa edi, aytardim aytilmagan gaplarni. Axir yig'ilib yotar ichimda ular milliardlar. Yuzim kulsa-da saqlayman hech kim bilmagan dardlarni. Yolg'izlik bu haqiqatdan ham katta maktab. Bildim, do'stlar shunchaki og'ir kunlar uchun emas. Bildim, sevgi bu shunchaki vaqt o'tkazish uchun emas. Bildim, yaqinlarni qadri bilinarkan birdan, yolg'iz o'zingni yeb bitirganda kerak ekan kimdir. Kerak ekan ba'zan eshitadigan inson, kerak ekan ba'zan sen uchun bir nechta so'z, kerak ekan ba'zan yo'qolganida ishonch. Kerak ekan emas, aniq kerak, ishon. Kerak ekan ba'zan eshitadigan inson og'ir kuningda, kerak ekan kimdir, kerak ekan ba'zan sen uchun bir nechta so'z yolg'iz kuningda, kerak ekan.